Alın günlerinizi. Nasılsınız bir ara konu üzeme. Bo'ldi bo'ldi, o'zingizni bosing. Nima qilsam o'zingizga kelasiz. Manga mana u orqada turgan 5 ta Malibu'dan bittasini bersangiz. Shunda xursand bo'lardim. Yo'q, bu Malibu'larni bera olmayman. Aristokratlar shouga qo'yilgan 5 ta Malibu, 3 kundan keyin start beramiz. Bilaman, Malibu'lar shikolad sizga yoqdi, lekin bularni bera olmayman. Obunachilarga va'da qilganmiz, qarang. Garant 400 ming, kutilayotgan natija 600 ming. Kim o'zim Instagramda, Telegramda obunachini ko'paytirib, banglatmoqchi bo'lsa, homiylarga eng oxirgi joylar qo'ygan. Men bir raqamlarga qo'ng'iroq qilib, joylarni band qilay. Biz har doim garantga javob berganmiz, prognozgacha o'rganmiz. Bu oxirgi shoumiz. Demak, oxirgi imkoniyat. Homiylar men bir raqamga qo'ng'iroq qilib, tez joyni band qilsa, 3 kundan keyin start beramiz. Men fikrimni o'zgartirganim yo'q. Malibu yoki men, bittasini tanlang. Tushunmadim, kim bu? Men ham tanimaymanmi qiz? Kimsiz? Gullarni otib yubordingiz, mashina beringiz, tanishmizmi biz siz bilan? Voy. Quyosh urib qo'yibdi shekilli boshini. Tavba qildim. G'alati qizlar bor-a. O'zi bu Malibu bilan yutib olish uchun nima qilish kerak? 3 kundan keyin start. Podpishlar hozircha mana shu videoga like bosib, videoga maksimal aktiv bo'lib tursa bo'ldi. Mashinalarni tekinga yutib olib, uyiga chop olib beraman. Qarayman, bu qora Malibu bundan menga bering. Tushunmadim, bu Malibu'lar obunachilarniki, nima sizga berishim kerak? Siz kimsiz? Huzur, refleks bo'lib qoldi-da, rashkunda sizga issiq. Sizni o'xshatib yuboribman, kechirasiz. Tushunmadim, kim bu qiz? Obbo, bunisi kim bo'ldi endi? Haqiqatda issiq yomon qilyapti lekin. 20-iyun startda ko'rishamiz. Homiylar, shoshilinglar. Voy, voy, to'xtang.